Колодец ishlab chiqaraman deganlar uchun mana bu yerda колодец uskunalarini yasab qo'yganmiz. Колодец uskunamizni bitta to'plamini bu yerda 1200 dollardan qilib beryapmiz. U to'plamda nimalar bo'ladi deganlar uchun bitta manaqa мешалка si, 220 da ishlaydigan, baquvvat, ancha усиление qilingan bitta бетонный мешалка si. Ikki xil qolipi. Chekkasi 90 lik, balandligi ham 90. Keyin buni ichi 1 ga 1.16 lik ikki xil qolipi bo'ladi. Endi заказ ga qarab boshqacha variantdagi qoliplarni ham qilib beriladi. Keyin manaqa o'zi yig'ishtiriladigan 1,5 tonnalik pultlik tali. Keyin manaqa пистолетный vibratsiyasi. Uni endi yangisi bo'ladi, hozir bu yerda eskisini qo'yib qo'yilgan. Shu bitta to'plamimiz 1200 dollar. Bu yerdan bemalol kelib, 2 kun, 3 kun yotoq joylari ichida o'rganib, olib ketsalar bo'ladi. Har xil variantlardan ham qilib berilaveradi заказ ga qarab. Tallar ham mana bo'shaydigan. 94lik 504 11 77 raqamlarimiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.